Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Uyg'ur televiziyasining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Oldi bilan xabarlarimizning muhim mazmunlarini tanishtiramiz. Tayvanda ochilgan Tiananmenga oid yig'inda Uyg'ur masalasi muzokara qilindi. Xitoy hukumatining diniy jihatdagi taqiblari Tungallarga jiddiy kengaymoqda. Uyg'urcha kino tunji ayrilish Berlinda eng yaxshi film mukofotiga erishdi. Amerika hukumati Asad kuchlarining fuqarolarga ximiyli qurol ishlatganligini bildirdi. Tövəndə diqqətinizə xəbərlərimizin təfsili məzmunları bolsun. 18 may günü Tayvanның Taybey şəhərində 4-cü iyun oxucular hareketinin 30 illiqini xatırlaş muhokama yığını açıldı. Yığınğa Tayvan və Hong Kongdakı Xitay təşkilatlarından başqa yana dünyanın hər qaysı yerlərindən gələn Xitayşünaslar, Amerika Uyğur Birləşməsinin rəisi Elşad Həsən əfəndim alayı təklif bilan qatnaşdı. Bu yığını 4-cü iyun oxucular hareketinin 30 illiqini xatırlaş məqsədində Xitay Demokratiya Kitabxanası və Hong Kongdakı demokratçılar Tayvan hökumətinin yardımı bilan orlaşdırğan olub, 4-cü iyun oxucular hareketinin başçılarından Wangdan, Örkeş və şundaqla dünyanın hər qaysı yerlərindən gələn Xitayşünaslar qatnaşqan. Larry Diamond əfəndimnin Xitayның 21-ci əsrdəki dünya demokratiyasiga bo'lgan təhdidi namlıq maqalasida Uyğur məsələsi haqqında məxsus toxtalğan olub, Xitayның qanchalik vəhşiləşkənligini roşan tipik misallar bilan göstərib etdi. Elşad əfəndi məzkur yığınğa 4-cü may və 4-cü iyun hareketinin Uyğurlarga göstərən təsiri temasida maqal tayyorlagan bolsa-mı, yığınğa qatnaşqıcı bəzi Xitay tərəfdarlarının besim bilan maqalasını oquşuğa ruxsat qilinmagan. Elşad əfəndi maqalasını oxuyamaganlıq səbəbindən Uyğur məsələsinin məzkur yığında toxtab qalmaganlığını bildirib, maqalamni oxuyamaganlığımdan bo'shib ketmədim. Əksicə yığındakı hər bir muzokaradan keyin qo'limni ko'tarib savol so'rab, so'zgüchining bergan ma'lumoti bilan Uyğur məsələsini bağlash orqali Uyğur məsələsini yanada yığınning kun tartibi doirasida tutishga tirishdim. Uyğur məsələsi bu yığında mening so'z qilmasligim bilan to'xtab qolgani yo'q dedi. Şərqi Türkistonda avjilayotgan atalmış asabiylikka va terrorlikqa zarb berish harakatida Uyg'urlarning diniy e'tiqodi izchil muhim hujum nishoni bo'lib qolmasdan, bu xildagi diniy ziyonkashlikning Tungalar rayoniga jiddiy kengayotganligi ma'lum bo'lmoqda. Zimiston to'g'ri xabarida o'z muxbiri Gansudagi bir Tunga masjidining imom bilan maxsus suhbatda bo'lganda, masjidning allaqachon Kompartiyaning tashviqot markazi bo'lib qolganligini, masjidda qarorlik holda davlat bayrog'i chiqarilganligini, masjid tomlariga Xitoy Kompartiyasining tashviqotlari va Xitoy raislarining suratlari esilganligini bildirgan. Bu joydagi arab tili o'rganish faoliyatlari birdek cheklanib, imomlarning arabcha o'rgatishi ma'ni qilingan. Gansu Ningxia tavasidagi mollalarga berilgan guvohnomalarni shu kishining Kompartiyaga bo'lgan sodiqlik darajasiga qarab taqitish yo'li qo'yilganlikdan imomlik guvohnomasi og'alarning soni borgan sari ozlab ketganligi, o'tgan bir yil ichida Ningxiadagi ko'plagan masjidlarning ayol tuzliq qubballarining elib etilganligi, agar ishlar mushu yo'sinda davom qilsa, marksizmchilar aytgan din hamon bir kun jamiyatdan g'oyib bo'ladi degan hukmning amaliyatini ko'radigan o'xshaymiz degan. Ningxia universitetining yaqinda Ramazon ro'za tutgan 2 tungan o'quvchiga qattiq ogohlantirish jazosi berish haqidagi qizil boshliq hujjatimi bu ahvolni tasdiqlaydi. Xitoydagi tungan ziyolilardan Anran bu haqda so'z qilib, bu Xitoyning asosiy qonuniga butunlay xilof bo'lgan qilmish deb ko'rsatgan. Uyg'urcha film Tunji ayrilish Berlin 69-qatimliq xalqaro kino festivalida eng yaxshi bolalar filmi bo'lib baholandi. Bu filmda Aysa Hasan ismli bola meyib onasi bilan birga yashaydigan bo'lib, u onasini pek yaxshi ko'radi. Uning savog'idishi qalbi nur aqlliq, oq ko'ngil qiz bo'lib, ota-onasi shaharga ko'chib berib, qizini Xitoycha maktabda o'qitmoqchi bo'ladi. Aysaning onasini yurtdagilar maxsus sanatoriyaga olib bermoqchi bo'ladi. Aysa maktabda Tunji ayrilishda bir hikoya o'qigan bo'lib, u garchi hikoyani ancha tushunib ketmasa-mu, uni haqiqiy his qilish oldida turadi. Bu kinoni Wang Lin ismli Xitoy rejissori ishlagan bo'lib, 2018 yil oktyabrda Tunji qo'yilgan va Yaponiya xalqaro kino festivalida eng yaxshi film mukofotiga erishgan. Hollywood muxbiri Torbekti bu kino mazlum Uyg'urlar to'g'riliq ishlangan deb sifatlagan va vatanimizdagi lagerlarni qisqacha tunishtirgan. Amerika Qo'shma Shtatlari Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Morgan Ortagus Suriya to'g'riliq bayonot e'lon qilib, Bashar Asad hokimiyatining Suriyaning g'arbiy shimolida ximiyli qurol ishlatganligini aniqlab chiqqanligini, hamda Amerika hukumatı Bashar Asad hokimiyatining Suriyaning g'arbiy shimolida ipag'an hujumlarini yaqindan kuzatayotganligini bildirib, ximiyli qurollar ishlatgani dalillansa, Amerika va ittifoqdosh davlatlarning darhol chora qo'llanganligini bildirdi. Asad hokimiyatining mushayning 19-kunda Idlib rayoniga hujum qo'zg'ab, nurg'un kishining hayotini xavf keltirganligini aytgan Ortagus, Asad qismlarining Suriyaning boshqa joylaridagi to'qinishlardan Idlibga qochib kelgan musofirlarning hujum nishon qilganligini bildirdi. İstanbulda o'smir bolalarning o'smir yurtqizlar nomli muaytay musobaqasi o'tkazildi. Küçük
Küçükmece Yaşlar Merkezi'nin Solak Oğlu Sport Meydanı'nda ötküzülgen musabakada Uyghur avlatlarımız yukarı neticelerge erişken bulup, İkram Abliz, Erpan Ablizler 1. derecege, İhsan Abliz, İlham Ablizler 3. derecege erişti. Yaş çempiyonlarımız 2 altın ve 2 mis medal mükafatına erişti. Haberlerimizi kögünün rahmet. Görüşküçe aman bulunla. Hayır hoş. Allah'a emanet.